Assalomu alaykum. Yana fojia, yana Rossiyaga otlangan o'zbeklar va yana avtobus. Faqat bu safar fojianing miqyosi kattaroq va javobdan ko'ra savollar ko'p. O'zbekiston Respublikasi Favqulodda vaziyatlar vazirligi Qozog'istondagi avtobusda yonib ketgan qurbonlarning birlamchi dastlabki ro'yxatini e'lon qilingan. Unga muvofiq, demak, nobud bo'lganlarning hammasi, hozirgacha shaxsi aniqlangan qurbonlarning hammasi Namangan viloyatidan, Namangan shahri, To'raqo'rg'on hamda Kosonsoy tumanlaridan. Ro'yxatdagilarning eng yoshi kattasi 1976 yilda tug'ilgan, eng yoshi esa 1998 yoki 20 yoshda. Omon qolgan 5 kishining 3 nafari Qozog'iston, 2 nafari esa O'zbekiston fuqarolari ekani aytilmoqda. Ularning barchasi, jumladan avtobus haydovchisi ham yengil jarohat bilan shifoxonaga yotqizilgan. Hozirgacha nomlari e'lon qilingan qurbonlar orasida ayollar yo'q. Xo'sh, fojianing oldini olish mumkinmidi? Migrantlarning xavfsizligini ta'minlash uchun nimalar qilish zarur? O'zbekiston hukumati bu kabi avvalgi hodisalardan, demak, yetarlicha saboq olayaptimi, chiqarganmi va eng muhimi, o'zbeklarni vatanlarida ish bilan ta'minlash uchun qanday choralarni ko'rayapti? Bu va boshqa savollarni biz bugun Moskvadan huquqshunos, migrantlarning do'sti, migrantning do'sti loyihasi rahbari Botirjon Shermatov hamda Qozog'istonning Chimkent shahridan jurnalist Abdumalik Sarmonovlar bilan muhokama qilamiz. Ammo avvaliga o'zbekistonlik mehnat muhojirlari bilan yuz bergan eng so'nggi hodisalarga nazar tashlasak. Demak, o'zbekistonlik mehnat muhojirlari bilan yuz bergan eng so'nggi hodisalar edi. Hodisani o'rganish bo'yicha Qozog'iston tomoni tuzgan maxsus komissiya bironta ham farazni istisno qilmayotganligini aytgan. Ma'lum bo'lishicha hozirda 3 asosiy faraz ko'rib chiqilyapti. Jumladan avtobusning yoqib yuborilgani haqidagi ehtimol ham. Ushbu farazlarni va Qozog'istondan kelayotgan so'nggi xabarlarni kuzatayotgan hamkasbim Shodiyor Sayev hozir biz bilan, demak, men bilan studiyada. Shodiyor, kecha Qozog'iston matbuoti omon qolganlardan birining prokurorlarga bergan ko'rsatmasiga tayanib xabar tarqatgandi. Unda go'yoki avtobusda fojia arafasida, demak, janjal chiqqani ham aytilgan. Avtobus ichida fojia arafasida nimalar yuz berayotgani haqida, nimalar yuz bergani haqida qanday ma'lumotlar bor bizda? Demak, hozir so'nggi ma'lumotlarni bir joyga agar to'playdigan bo'lsak, mana yaqindagina Qozog'iston Ichki ishlar vazirligi rasmiy versiyani ham olib chiqdi, ya'ni ichkarida nima bo'lganligi to'g'risidagi rasmiy versiyani ham olib chiqdi. Unda aytilishicha, avtobus salonining ichida benzindan ochiq holatda qo'llanilgan, ya'ni benzin ochiq holatda qo'llangan, ya'ni Ichki ishlar vazirligi nima sababdan benzin qo'llanganligi haqida hech qanday bir ma'lumot bermagan, lekin ular avtobus salonining ichida benzin ochiq holatda qo'llanganligini aytyapti. Lekin undan oldinroq Qozog'istondagi va Rossiyadagi veb sahifalar, axborot agentliklari mana shu guvohlarga tayanib xabar berishicha, avtobus ichida go'yoki avtobus isitishda payanli lampa deyiladi, mana shu payanli lampadan foydalanilgan, ochiq holatda yonib turadigan bu uskuna benzin bilan yonadi va mana shu payanli lampadan foydalanayotgan bir vaqtda avtobus ichida janjal kelib chiqqanligi aytilyapti, lekin bu hali tasdiqlangani yo'q. Janjal kelib chiqqan vaqtda mana shu kimdir kanistrdagi benzinni to'kib yuborgan deyilyapti va o'shandan so'ng birdaniga olov olgan degan bir versiyalar oldinga surilyapti. Ichki ishlar vazirligi tomonidan aytilgan versiyada esa avvaliga
salon ichidan juda ham bir o'tkir hid chiqqan, juda o'tkir hid chiqqandan so'ng mana shu hid odamlarni zaharlagan, ya'ni odamlarni behush holatiga keltirganligiga aytilyapti. Va shundan so'ng avtobus haydovchilari eshiklarni ochib, avtobusni to'xtatgandan so'ng eshiklarni ochib tashqariga chiqishga harakat qilishadi va o'sha vaqtda tashqaridan kirgan kislorod ichkaridagi mana shu o'tkir hid bilan qorishib bir juda ham kuchli olov olinganligi va natijada odamlar o'sha bir pasda o'sha yonganligi aytilyapti va nima uchun qochib chiqolmadi degan bir savol paydo bo'lyapti, nima uchun oynalarni sindirmadi odamlar degan bir savol paydo bo'lyapti. Mana shu ekspertlarning aytishicha oynalarni sindiradigan birinchidan asboblar bo'lmasligi mumkin, chunki ko'plab avtobuslar odamlar boshqa maqsadlarda foydalanishi mumkin deb bolg'achilarni olib qo'yishi mumkin. Ikkinchidan mana shu hitdan odamlar zaharlanib ongi zaharlangan va natijada oynalarni sindirishga ham ulgurolmay qolishgan va uchinchidan mana shu bir ikki qavatli avtobus bo'lgan, uning birinchi qavati yuk bilan to'la bo'lganligi uchun avtobusdan chiqib ketishga odamlar bir yo'l topolmay mana shu shok holatiga tushib qolgan degan bir versiyalar yangiladi. Rahmat Shodiyor, demakki hodisa yuzasidan e'lon qilinayotgan farazlar haqida hamkasbim Shodiyor Sayf edi. Demak, hozirda so'ralayotgan asosiy savol nima uchun qurbonlar demak avtobusdan chiqa olishmadi degan savol. Aytilishicha yong'in, avtobusdagi yong'in 7 minut davom etgan va avtobus butunlay yonib ketgan. Hodisa haqida xabar tarqalgan ilk onlardayoq uning sabablari borasida ijtimoiy tarmoqlarda turli tuman fikrlar demakki bildirila boshlandi. Kimdir hodisada demak avtobusning nosozligi, texnik nosozligini sabab qilib keltirsa, yana kimdir O'zbekiston havo yo'llarining havo qatnovini monopoliya qilib olganini haqida yozgan, jumladan agar havo yo'llari aviachiptalarni arzonroq qilganida edi, bu odamlar demakki buzuq shalog'i chiqqan avtobusda bu qadar demak riskni bo'yinlarga olmagan bo'lar edi degan fikrlarni bildirishgan. Ammo aftidan hech kim, bu birinchi hodisa emas, ammo aftidan hech kim avvalgi hodisalardan saboq chiqarmagan ko'rinadi, jumladan migrantlar ham. Kecha demak Facebookda moskvalik huquqshunos Botirjon Shermatov xuddi shunga o'xshagan fikrni bayon qilgan, ya'ni migrantlarning o'zlari ham saboq chiqarishmabdi avvalgi hodislardan degan. Botirjon, biz bilan hozir to'g'ridan to'g'ri aloqada, sizningcha asosiy sababi, asosiy sabablari fojianing nimada Botirjon? Marhamat. Assalomu alaykum Bahon aka. Avvalambor kecha bo'lib o'tgan o'sha mudhish fojianidan halok bo'lganlarga, oilalariga, yaqinlariga hamdardlik bildirishga ruxsat bersangiz, ularga Alloh rahmat qilsin, yaqinlarga sabr jamli bersin. Endi bunga o'xshagan, afsuski bunga o'xshagan fojialarga biz sekin-sekin o'rganib boryapmiz. Ishtiyoqimiz qotib qolyapti dedik-ku shunga o'xshab. Endi sabablarni izlasak, sabablar juda ham ko'p. Masalan, o'sha men ko'pincha odamlarga aytamanki, shu odamlarga bir o'zingizlarga harakat qilinglar, shunaqangi bir holatlarga tushmaslikka harakat qilishga desam, ba'zilar ko'pchiliklar tanqid qilyapti, boshqa bo'lyapti. Lekin biz hozirgacha aytib kelyap turgan takliflar, fikrlar, berilyap turgan narsalarni hukumat tomonidan amalga oshirilmaguncha, ular hali qabul qilinmaguncha ham bu vaqtlar, vaqt ancha-muncha vaqt o'tguncha odamlarni o'zlari o'zini sog'ligi, hayotini saqlash uchun ancha-muncha harakat qilish kerak. Mana ushbu avtobus ko'radigan bo'lsak, 1989-yilda chiqqan Ekaris rusumidagi avtobus ekan. Men kecha o'zi eshitganimda hayron qoldim. Ekaris rusumidagi avtobuslar hali ham bor ekanmi degan savol bo'ldi menda, chunki 15-20 yil bo'ldi bunaqa avtobuslarda ancha bundan eshitmagandik borligiga. Endi shu 28 yil bo'libdi, agar hisoblaydigan bo'lsa 28 yil oldin chiqqan avtobusni qanaqangi holatda odamlarni bunaqangi litsenziyasiz, texnik holatini tekshirilmagan holda u bilan shug'ullanishi o'zi ancha bir ayanchli hol va bunga o'zi bilet olib shunga kelgan o'zimizni vatandoshlarda ham o'zi ancha muncha o'zlarida ham shu beparvolik boshqa bo'lgan bo'lishi mumkin. Shunga o'xshagan narsa o'zi umuman bu avtobuslar muammosi juda ham katta muammo. Oxirgi paytlarda mana agar ko'rgan bo'lsanglar YouTube'da, yana boshqa ijtimoiy tarmoqlarda juda ham ko'p kichkina-kichkina lavhalar, videolar chiqarilyapti. Ya'ni kim o'zimizni ko'proq o'zimizni fuqarolar, vatandoshlar afsuski o'sha biletlarga bilet sotib, avtobusga o'rtada turib, vositachilikda bilet sotib, Toshkentgacha borib qo'yamiz, Buxorogacha borib qo'yamiz deb yarim yo'lda Samarada, Rossiyaning bir regionlarida tushirib qolgan odamlarni qolgan holatlari bo'lyapti. Juda ko'p bu orqasidan bizga shu da'volar kelyapti, odamlar murojaat qilyapti. Bu narsani to'xtatish kerak, chunki bu juda ham 100% kriminal aralashgan shunaqangi noqonuniy ish. Hech qaysi O'zbekistonga qatnaydigan yoki Qozog'istonga qatnaydigan avtobusda men tushunishim bo'yicha rasmiy litsenziyasi yo'q, u qanday texnik holatda tekshiradigan hech narsa yo'q. Xuddi shu narsani demak Qozog'iston rasmiylari ham tasdiqlashgan Botirjon. Qozog'iston rasmiylariga ko'ra yonib ketgan avtobus demak yo'lovchi tashish uchun rasmiy
litsenziyaga ega bo'lmagan. Ammo Olmaotadagi BBC muxbiri Abdujalil Abdurasulovning bizga aytishicha, bu muammoning faqat bitta jihati xolos. Rossiyaga poyezd yoki samolyotga qaraganda mehnat muhojirlariga Qozog'iston orqali avtobus yo'nalishlari ancha arzon tushadi. Shu sababdan ko'pchiliklari bu yo'lni tanlaydi. Lekin aslida bu yo'l xavfliroq deb hisoblanadi. Sababi yo'l o'ta uzoq. Kamida 2 kun ketadi. Birarga yo'nalishlarga 4-5 kun ham ketishi mumkin. Bu vaqt ichida avtobus buzilib qolishi mumkin va Qozog'istonda, Qozog'iston cho'llarida bunaqa holatda yordam kelishi o'ta qiyin bo'lishi mumkin. Sababi eng yaqin qishloq bir necha kilometr uzoqda bo'lishi mumkin. Ya'ni katta shaharlar esa undan ham uzoqda bo'ladi. Ayniqsa qishda sayohat o'ta xavfli bo'ladi. Agar avtobus bo'ronga to'g'ri kelib qolsa, u to'xtab yordamchilarni va qutqaruvchilarni kutishga majbur bo'ladi. Ko'p haydovchilar yo'l harakat qoidalarini buzgan sababli yoki xavfsizlik talablarini to'liq bajarmagan sababli har xil holatlarga uchrashishi mumkin. Masalan, o'tgan yili aynan Aqto'be viloyatida avtobus ag'darilib 9 nafar kishi o'lgan. O'zi haydovchilarni bort kitobi bo'lishi kerak. U kitobda o'zlari tibbiy nazoratdan o'tgan haqida va mashinasi texnikalik nazorat o'tgan haqida ma'lumotlar kirgiziladi. Agar bu reys muntazam bo'lmagan reys bo'lsa, unda haydovchida yo'lovchilarni tashiydigan ruxsat beradigan litsenziyasi bo'lishi shart. Va haydovchi yo'lovchilar bilan shartnoma orasida shartnoma bo'lishi kerak. Olmaotadan muxbirimiz BBC muxbiri Abdujalil Abdurasulov edi. O'zbekistonlik mehnat muhojirlarining Rossiyaga yo'lchiligi sayohati boshlanadigan Chimkentdan jurnalist Abdumalik Sarmonov hozir biz bilan to'g'ridan-to'g'ri aloqada. Abdumalik aka, demakki, Chimkentdagi sharoitlar haqida, demakki, bu avtobuslarning egalari kimlar? Bu avtobuslarning, demak, yo'lovchi tashish faoliyati qanaqa yo'lga qo'yilgan? Uni birov nazorat qiladimi? Qanaqadir regulyatsiyalar bormi? Tartib qoidalar bormi? Bu yo'lovchilar, demakki, nima uchun aynan bu avtobuslarga o'tirishadi? Nima uchun bunaqa riskni o'z bo'ynlariga oladilar? Oldingi hodisalardan saboq chiqarilganmi? Qanday fikrlar bor, demakki, Chimkentdan? Marhamat. Bugungi kunda Qozog'istonda avtobus qatnovi bir qancha turlarga bo'linishi mumkin. Shartli ravishda albatta. Ularniki bir qismi bor, yangi avtobuslar, sharoitlari ham yaxshi. Ba'zi avtobuslarda hatto yotoq o'rinlari bilan birgalikda beriladi. Shunday jihozlangan yotoq o'rinlari bilan. Ularniki narxi poyezddan 15-20% arzonroq. Faqatgina. Va ikkinchi xil avtomobil avtobus kompaniyalari bor. Ularnikida o'rtacha xizmat va o'rtacha narx bu poyezd narxidan taxminan 40% arzon deyish mumkin. Va uchinchi turdagi avtobus tashish xizmati ko'rsatadiganlar bor. Ularniki hech qanaqa standartlarga to'g'ri kelmaydi. Hech qanaqa talablarga javob bermaydi, ammo ular ishlashyapti. Ishlashayotganda gap shundaki, hamma avtobusni Qozog'iston sharoitida ro'yxatga olish, Qozog'iston juda ham BPO mamlakat, hammasini ro'yxatga olish imkonsiz. Va ularningki biri, masalan, mana shu o'zbekistonlik jigarlarimiz halok bo'lgan ana shu avtobusniki egalari. Ba'zilar aytishadi, Abdumalik aka, ba'zilarning aytishicha o'sha yo'lovchi tashish kechagi, demak, hodisada qatnashgan avtobusga o'xshagan transport vositalarida yo'lovchi tashish jinoiylashgan bir soha, ya'ni u qanaqadir mafiyalar tomonidan, qandaydir jinoiy guruhlar tomonidan nazorat qilinadi degan farazlar ham, gap-so'zlar ham bor. Bu qanchalik haqiqat? Endi bu faraz, lekin uning qanchalik haqiqatligini haqida menda hech qanaqa ma'lumot yo'q. Endi Chimkent hokimiyati, deylik, Chimkentdagi rasmiy idoralar bu avtobuslarni qaysidir darajada nazorat qiladimi, tartibga soladimi? Yoki mas'uliyat to'la, mas'uliyat to'la migrantlarning, yo'lovchilarning o'zlaridami? Viloyatlarda transport boshqarmalari mavjud. Ana shu boshqarmalar orqali transport kompaniyalari litsenziya olishadi.
vaqti-vaqti bilan texnik ko'rikdan o'tishadi va hokazo. Ya'ni bir qadar nazorat mavjud deb aytish mumkin. Ammo shu bilan bir vaqtda bizda Qozog'istonda tadbirkorlarning huquqlarini himoya qiladigan qonunchilik bor. U qonunga ko'ra, masalan, deylik, yo'l transporti xodimlari, yo'l inspeksiyasi xodimlari har bir avtobusni to'xtatishga huquqi yo'q. Ya'ni ular faqatgina ma'lum bir yo'l qoidasi bo'lgan taqdirda yoki shubha bo'lgan taqdirda orientirovka deydi. Shunday holatdagina tekshirishga huquqli. Men tushunishimcha, bu avtobus ularning hech biriga rioya qilmagan avtobusning egasi. Balki qaysidir bir kompaniya bilan shartnoma tuzgandir. Chunki yo'lovchi olish va yo'lovchi olish jarayonida u kim bilandir muammolarda bo'lishi kerak. Rahmat Abdumalik aka, demak sizga yana qaytamiz. Eslatib o'taman, demak Chimkentdan jurnalist Abdumalik Sarmonov va Moskvadan huquqshunos va migrantning do'sti loyihasi rahbari Botirjon Shermatovlar demak bugungi dasturimizda qatnashyapti. Ularga savollaringizni yo'llashingiz mumkin. Hozir demak dasturimizga izoh qoldirgan Marg'ub Iskandarovna ismli Facebook foydalanuvchisi fikr bildirayapti. 52 oila boquvchisiz qoldi. Sizlar bo'lsa hali ham avtobus litsenziyasini muhokama qilib o'tiribsizlar deb ma'lumot qilyapti. Botirjon, sizga yuzlansak, demak savolim shundan iboratki, O'zbekiston hukumati deylik, o'sha bu kabi hodisalarda, bu kabi fojialarda bitta davlatning hukumati qilish kerak bo'lgan ishni qilyaptimi sizningcha? Qildimi kecha, bugun? Tomonidan hukumat komissiyasi tuzildi. U yerga masalan o'sha hukumat komissiya a'zolari yuborilgan. Shuning uchun o'tgan safarga o'xshab o'sha samolyotda ularni shuda halok bo'lganlarni olib kelish yo'lga qo'yiladi. Oilalarga qandaydir yordam berish yo'lga qo'yiladi. Lekin biz aytib o'tganimizdek, o'tgan safar ham shu tarzda shu maqola chiqqan edi. Bu hukumat hozirgi kunda muammoni ildizi bilan, sababi bilan emas, shu muammoni natijasi bilan kurashyapti. Ya'ni kim shu natija shunaqa bo'lganda, yomon mutqish natija bo'lgan, shuni endi chiroyli qilib uyga borib, shularni yaqinlarga yetkazish, ularga bir nima deydi, hamdardlik bildirish bo'lyaptida endi bu narsa. Lekin bu keyinchalik bo'ladigan, bo'lishi mumkin bo'lgan ehtimoliy mutqish voqealarni qanchalik oldini oladi, bu hammaga ma'lum ravshanki, bu bilan olib qolinmaydi. O'zi ko'p sohalarda shunaqa bo'lyaptiki, muammolar tizimli yechilish emas, ya'ni kim o'sha vaqtidagi o'sha o'rinda ko'rsatilgan muammolar yechishga harakat bo'lyapti, lekin o'sha bor narsani, masalani tizim ildiziga yetib, tagiga yetib, muammolarni o'rganib, nima sababdan shunisi kelib chiqdi, shular o'rganish bo'yicha balkim ishlar boshlangandir, lekin hali ro'yobga chiqqanini ko'rmadik. Endi mana Mirziyoyev hokimiyati kelgandan keyin so'nggi o'tgan bir yil mobaynida, demak mehnat muhojirligini, migratsiya oqimini qandaydir qonuniy o'zanga solishga harakatlar bo'layapti. Ikki tomonlama kelishuvlar imzolanyapti Rossiya bilan, mintaqaviy hukumatlar demakki aralashyapti bunga, O'zbekistonning diplomatik vakolatxonasi, konsulliklar aralashyapti. Lekin aftidan demak migratsiya oqimi juda katta, ya'ni gap millionlab odamlar haqida boryapti. Shunday ekan, amalda bu oqimni nazorat qilish qanchalik real sizningcha, Botirjon? Nazorat qilib bo'ladimi? Nazorat qilib bo'lishga ishonish qiyin. Sababi o'zi bu yerda bunday bo'lishi kerak. Hozir meni bir takliflarim borki, shunaqa bir bo'yicha, shu masala bo'yicha. Biz endi ancha yillardan beri shug'ullanyapmiz-ku masala bilan. Birinchi navbatda hukumat tan olishi kerakki, Rossiyada kamida olganda 2 million O'zbekiston fuqarosi bor, mehnat muhojiri sifatida yurgan. Kam, bu rasmiy ma'lumotlar, o'zi aslida undan ko'p ham bo'lishi mumkin. Endi ularni ko'pincha aytiladiki, yig'ilishlarda ularni Rossiyadan migrantlarni olib kelgan, chaqirgan, ish bergan boshqa deydi. Lekin tan olib aytishimiz kerak, hozirgi kunda O'zbekiston iqtisodiyoti birdan kelgan 2 million fuqaroni ish bilan ta'minlay oladimi, yo'qmi? Qachon buncha 2 million ish o'rni yaratiladi? Bu yaratilganda ham o'sha chet elda ko'rgan, yaxshi sharoitni ko'rgan migrantlar shu rozi bo'ladigan yaxshi sharoitlar yaratiladi. Shuni hisobga olib turib, bu narsa kamida 5 yil bo'lmasam 10 yilda bu bo'ladigan, amalga oshiriladigan ishlar agar boshlansagan taqdirda ham shu narsa. Shuning uchun shuni hisobga olib, bu hukumat tomonidan bir rejalashtirilish kerak bu narsa. Ya'ni kim bularni hozir qaytarishga bo'lgan harakat u hech qanaqangi samara bermaydi. Bergan taqdirda ham juda ham kichkina oz miqdorda beradi. Shuning uchun shu 2 million agar oladigan bo'lsa migrant, shularni eson-omon ishga yuborib, yaxshi joylashib, qaytib kelishlarini ta'minlash, mana shunga o'xshagan avtobuslar, xo'p, mayli deylik, temir yo'li samolyotlarga narxlar qimmatdir. Nima xalaqit beradi hukumatga? Shunaqangi bir rasmiy hukumat tomonidan bir
masalan Toshkent shahar yo'l trans tomonidan shu rasmiy avtobus qatnovlarini yo'lga qo'yishga, ya'ni yangi avtobuslarni qo'yib chiroyli qilib yaxshi sharoitlarda rasmiy litsenziya bilan olib borib kelishga nima xalaqit beradi? Endi mana kecha ayni hodisaga munosabat bildirgan migratsiya vazirligining mulozimi bularni biz yubormaganmiz Rossiyaga, bular demak aftidan noqonuniy nolegal migrantlardir deb aytganda, umuman mana shu demak migrantlar bilan bog'liq kelishuvlar, migrantlar bilan bog'liq demak ishlab chiqilayotgan dasturlardan shu nolegal noqonuniy migrantlar chetda qolib ketmayaptimi? Bularni qanday qilib qonuniylashtirish yuzasidan nimadir qandaydir harakatlar olib borilyaptimi Rossiyani o'zida, O'zbekistonda? Bu o'zaro hukumat aro kelishuv bo'yicha kelganlar soni juda ham oz. Hozir aytadigan bo'lsak, mana yil davomida juda yuborilgan bo'lsa, kam bir nara borsa 10 mingga yaqin odam yuborilgandir rasmiy shu migratsiya agentligi tomonidan. Ular migratsiya agentligi bir qandaydir bir qiziq holatda ular faqat o'zlari yuborgan bir migrantlar bilan shug'ullanish, shularni ish bilan, shularni huquqlarini himoya qilish bilan shug'ullandi amalda. Men og'zaki savol berganimizda aslida bunaqa emas, biz hammani huquqini himoya qilamiz deyishadi-ku, lekin o'sha kechagi javobga o'xshab turib, bular uchun hukumat tomonidan rasmiy kelmagan migrantlar hammasi nolegal nimagadir. Aslida bu masal mantiqqa ziddiroq narsa, chunki Rossiya tomonidan bu fuqarolar nolegal hisoblanmaydi, chunki ularda shu yerda yashashga, yurishga bo'lgan tegishli hujjatlar, ruxsatnomalari bor. Endi bu endi hisobga olish kerak, 2 million agar o'sha migrant bor degan bo'lsak, bundan mingtasini bular yuborgan bo'lsa, endi bu qanaqangi bu dengizdan tomchi degan gapda. Shuning uchun ham biz aytamizki, bu ular O'zbekistondagi emas, shu yerda yurgan 2 millionga yaqin migrantlar bilan ishlaydigan qanday tashkilotlar tuzish kerak Rossiyaning o'zida. Ya'ni u yerda o'sha mana bizni markazimizni o'ziga har kuni kamida 20-30 ta migrantlardan o'sha huquqiy maslahat so'rab, yuridik yordam so'rab murojaatlar bo'ladi. Shunga o'xshagan yuristlarni maslahat beradigan, o'zini ona tilida qandaydir muammolar bo'lsa, shularni hal qilishga yordam bergan tashkilotlar, markazlar ochishga va ular iloji boricha shularni shu yerda rasmiy ishga joylash bilan shug'ullanish kerak. Sababiki kuniga har kuni migratsiya markazlarida mingdan ortiq bizning fuqarolar ishlashga tayyor hujjatlar bilan chiqyapti. Lekin ularda bir 50% 60%ini hali rasmiy ishi yo'q. Ya'ni kim qo'lida hujjati bor, ishi yo'q odamlar kelyapti. Lekin baribir uzoq muddatda deylik, yechim demak O'zbekistonning o'zida ish o'rinlarini yaratish, maoshlarni ko'tarish, shunday emasmi? Albatta. Lekin bu tez bo'ladigan ish emas albatta bu narsa. Muammo shunda. Shuning uchun undan tashqari mana o'sha migratsiya agentligi tomonidan o'zidan yuborilgan fuqarolarda ham muammo bor. Mana bizga oxirgi marta kecha ham telefon bo'ldi shu masala bo'yicha. Bu adashmasdan bu 4-chi marta shu murojaat bo'lishi, ya'ni kim hukumat tomonidan rasmiy shartnoma bo'yicha kelgan migrantlarda ham ish bo'yicha muammolar bor. Ularda ham o'sha kelib turib noqonuniy ishlatgani, o'z maoshini vaqt ololmagani, shu bo'yicha odamlar bizga murojaat qilishni boshlagan. Ularni mana sekin-sekin ko'rib chiqyapmiz. Ya'ni kim o'sha shartnoma bo'yicha kelganlarda ham albattaki bu hayotda bo'ladi, muammolar tug'ilyapti. Ular o'zlari yuborgan fuqarolarda ham yetarli darajada huquqlarini hali himoya qilishib olgani yo'q. Ular chunki endi ish boshlanganda bu narsa bo'yicha. Shuning uchun bu bilan shug'ullanish kerak. Bu kelgan o'zi o'sha hukumatlararo kelishuv bo'yicha protsedurani o'zi ham murakkab. Ya'ni kim Rossiyadagi ish beruvchi o'zida bor bo'lgan vakansiya haqida ma'lumotni shu tomon Rossiya O'zbekiston tomoniga yuborish kerak. O'zbekiston tomoni u bergan o'sha ma'lumotlar bo'yicha fuqaro ishchilarni tanlab olish kerak, tayyorlash kerak. U tanlab tayyorlash vaqti kamida 1 oy 1.5 oy vaqt oladi. Undan keyin demak hodisaning o'zi O'zbekistondagi demak iqtisodiy vaziyat, ijtimoiy vaziyatning qanchalik ayanchli ekanini ko'rsatgan, ya'ni Rossiyaga borayotgan bu yo'lovchilarning qanchalik chorasiz ekanini ko'rsatgan. Ayni paytda demak bu migrantlarni demak xorijga ketmasdan ham O'zbekiston o'zida ham ish topish mumkin edi, O'zbekistonni o'zida ham ochidan o'lib qolmas edi deganga o'xshash demak malomat qilayotgan odamlar ham yo'q emas. Lekin aftidan sharoitlarning o'nglanishi uchun shu Mirziyoyev e'lon qilgan islohotlarning amalga oshishi, natija berishi va demak bu mehnat muhojirlarining vatanlariga qaytishlari uchun hali vaqt bor. Ijtimoiy tarmoqlarda noroziliklarga sabab bo'lgan yana bir jihat bu O'zbekiston rasmiy matbuotining hodisa yuzasidan tutgan mavqei edi. Ya'ni ijtimoiy tarmoqlar birdaniga portladi, birdaniga o'sha motam e'lon qilish chaqiriqlari bilan larzaga keldi, xususan Facebook, Odnoklassnik va boshqa tarmoqlar. Lekin ayni paytda O'zbekiston rasmiy matbuot, O'zbekistonning rasmiy telekanallari ko'ngilochar dasturlarni namoyish etishda davom etdi. O'zbekiston prezidentining matbuot xizmati fojiaga doir ilk axborotni hodisadan 10 soat o'tib
tarqatdi. Abdumalik aka, mana Qozog'istonda deylik, shunga o'xshagan bir fojia, shunaqa bir miqyosdagi fojia yuz beradigan bo'lsa, matbuot o'zini qanaqa tutgan bo'lar edi? Siz bir jurnalist sifatida, davlat matbuotining vakili sifatida qanday fikr bildirasiz? Avvalo bunaqa fojia hech kimning boshiga tushmasin. Biz O'zbekiston xalqi bilan, nafaqat O'zbekiston xalqi, barcha mana shu voqeani eshitganlarga, tushgan barcha odamlar bilan hamdardmiz. Alloh saqlasin, bir oiladan ikki nafarning halok bo'lishi va shunday bir falokatning yuz berishi, bu juda ham katta, juda ham yomon narsa. Bugungi kunda Qozog'iston matbuotiga keladigan bo'lsak, Qozog'istonda bugungi kunda 2000 dan ziyod matbuot vositalari mavjud. Ular qatorida internet saytlarini aytish mumkin, ular qatorida internet portallar, ular qatorida gazetalar, televideniyalar va ularniki 90%dan ortig'i xususiy. Xususiylik esa o'z navbatida yaxshi ishlashni, tezkorlikni, ishchanlikni va professionallikni talab qiladi. Masalan, mana shu yuz bergan yong'in haqida ham dastlabki ma'lumotlar bir soat o'tmay internetda paydo bo'la boshladi. Ya'ni deyarli ijtimoiy tarmoqlar bilan deyarli bir vaqtda saytlarda ham e'lon qilinib boshladi bu narsalar. Ikkinchi tomondan oladigan bo'lsak, tezkorlikning bitta kamchiligi bor, u ham bo'lsa noto'g'ri ma'lumot berib qolish ehtimolligi mavjudligi. Lekin internet asrida bu narsani hal qilish yengil, ya'ni tuzatish mumkin bo'lgan narsa. Bu gazeta emas, bosib qo'ygandan keyin qayta kirish chiqarish chiqarguncha bir qancha kun o'tib ketadigan, bir necha soatlarda hal bo'ladigan narsa yoki daqiqalarda hal bo'ladigan narsa. Shu jihatdan oladigan bo'lsak, matbuotning Qozog'istonda anchagina ildamligini, anchagina professionalroq ekanligini ta'kidlay olamiz. Rahmat Abdumalik aka. Botirjon, mana Shavkat Mirziyoyev hokimiyatga kelganidan keyin o'sha migrantlarning iqtisodiyotga qo'shayotgan ulushi rasman tan olindi. Migratsiyani tartibga solish bo'yicha ba'zi qadamlar qo'yila boshlandi. Lekin aslida munosabat fundamental bir shaklda o'zgardi. Masalan, kechagi hodisa misolida aytadigan bo'lsak, munosabat, mehnat muhojirlariga munosabat O'zbekiston hukumati tomonidan sizning nazaringizda qanchalik o'zgardi? Agar o'zi solishtiradigan bo'lsak, o'sha hukumat komissiyasining tuzilib, samolyotlarni yuborishni o'zi juda ham katta bir fundamental o'zgarish bo'lganini ko'rsatadi. Chunki bundan bir yil, bir yarim yil oldin nafaqat bunaqa narsalar xayolimizga ham kelmaganda, bu hammamiz ko'rib turganmiz, hech qanaqangi bir bundan oldin ham bunaqangi mudhish voqealar bo'lgan, lekin bir vaqtda hukumat komissiya tuzib, bir maxsus bort yuborib, fuqarolarni olib kelganini ko'rgan emasmiz, yoki bir elchixona xodimlarini borib, shu bilan maxsus shug'ullanganini ko'rgan emasmiz. Munosabat o'zgaryapti, bunga bir tasdig'im bor meni. Yaqinda yurtboshimiz o'sha elchilarni yig'ib, Toshkentda katta yig'ilish bo'ldi. Juda ham ko'p yaxshi gaplar gapirildi, yaxshi narsalar ko'tarildi. Shu yerda migrantlar muammosi kamroq, bir marta o'sha bir qisqa aytib o'tilgan edi. Men ozgina biz xafa bo'lgandek bo'lgandik, chunki shuncha katta muammo, shu millionlab odamlar muammosi gapirilmayapti, ko'tarilmayapti. Bugun men kelgan xabarlarga ko'ra, o'sha yig'ilishda bir yopiq qismi bo'lgan. O'sha yopiq qismida, matbuotdan yopiq qismi, o'sha yerda migrantlar muammosi ko'tarilgan va qattiq choralar ko'rish bo'yicha nimalar berilgan ekan. Undan tashqari bugungi kelgan ma'lumotga ko'ra, mana o'sha Moskvadagi elchixonadagi ham konsulstvoni xodimlari ham o'zgarganligi, ya'ni konsulda o'zgargani, ya'ni 3-4 ta o'sha prezident tomonidan aytilgan murdalarni olib tashlanganligi xabari keldi. Bu niyat qilamiz, agar bu yaxshi bo'lsin, chunki oxirgi paytlarda o'sha elchixonaning xodimlari, konsullik bo'limining xodimlari to'g'riroq shu migrantlarni o'zimizga, migrantlarga, fuqarolarga bo'lgan munosabatining yomonligi, o'sha operativ bu muammolarni hal qilishdagi ishtirokini pastligi bizga ko'p muammo tug'irib turgandi. Mana hozir ham hali unaqa o'zgarish sekin-sekin bo'lyapti, chunki ba'zida shu munozimaga yetib bormayapti shekilli prezidentning nimalari. Sababiki biron bir muammo chiqsa, biz mana o'sha muammoni elchixonadagi nimasiga yetib borish uchun ommaviy axborot vositalariga chiqishga, ular orqali shu YouTube'da boshqada bir qandaydir baqir chaqir qilishga to'g'ri kelyapti. Shundan keyingina elchixona xodimlari shu muammoni yechishga kirishyapti. Rahmat Botirjon, rahmat. Demak, dasturimiz nihoyasiga yetib bormoqda. Eslatib o'taman, Moskvadan huquqshunos Botirjon Shermatov hamda Chimkentdan jurnalist Abdumalik Sarmonovlar edi. 18 yanvar kuni Qozog'istonning Aqto'be viloyati Irg'iz tumanida yo'lovchi avtobusi yonib ketishi oqibatida 50 kishi halok bo'ldi. 57 nafar yo'lovchidan 5 nafar omon qolgan. Ularning 3 nafari Qozog'iston, 2 nafari esa O'zbekiston fuqarolari. O'zbekiston Favqulodda vaziyatlar vazirligi mazkur hodisada, demak, qurbon bo'lganlarning dastlabki ro'yxatini e'lon qilgan. E'lon qilingan shaxsi aniqlangan 31 kishining
deyarli hammasi Namangandan, demak Namangan shahri hamda To'raqo'rg'on va Kosonsoy tumanlaridan. Ayni paytda Namanganning o'zidagi manbalarning aytishicha maxsus ishtab tuzilgan viloyat hokimiyati qoshida va favqulodda vaziyatlar vazirligining maxsus uchog'i jasadlarini Namangan shahriga olib kelishi kutilmoqda. Bugun juma namozida Namangandagi masjidlarda qurbonlarning haqqiga Qur'on tilovat qilingani ham aytilmoqda. Prezident Shavkat Mirziyoyev kecha hodisadan bir necha soat o'tib, demak, hodisa sabablarini o'rganish va uning oqibatlarini bartaraf etish uchun maxsus hukumat komissiyasi tuzishga buyruq bergan. Ushbu komissiyaga bosh vazir Abdulla Aripov rahbarlik qiladi. O'zbekiston Favqulodda vaziyatlar vazirligi hamda mutaxassislardan, jumladan shifokorlardan iborat demakki hay'at hodisa joyiga yetib borgan va Qozog'iston tomoni bilan birgalikda tergov va tekshiruv jarayonlari ishtirok etyapti. Qozog'istonlik tergovchilar hodisa borasida biron bir farazni, jumladan avtobusning yoqib yuborilgani ehtimoli bilan bog'liq farazni ham istisno qilmasliklarini aytishgan. Prezident Mirziyoyev kecha kechki soatlarda demakki qurbonlarning oilalariga hamdardlik izhor qilgan. Hozirgacha uning o'zi bu borada biron bir demak shaxsan bayonot bergani yo'q. Prezident bugun Surxondaryoga safar qilmoqda. Mirziyoyevning hokimiyatga kelishi ortidan demak O'zbekistonda mehnat muhojirlarining iqtisodiyotga qo'shayotgan ulushi tan olingan va mehnat muhojirlariga munosabatning o'zgargani kuzatiladi. Marhum prezident demakki ushbu hodisa marhum prezident Islom Karimovning 80 yillik yubileyiga tayyorgarliklar kechayotgan bir pallada yuz bergan. Prezident Karimov o'tmishda mehnat muhojirlarini dangasilar deb atagandi. Demakki dasturlarimizni kuzatib boring. Facebook, Odnoklassniki hamda YouTube'dagi BBC o'zbek sahifalari hamda kanallarida. Xayr, omon bo'ling.